به أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni siyratlarini o'qishdagi navbatdagi darsimizni boshlaymiz. O'tgan darsimizda vohidlar yili elchilarni payg'ambarimiz oldiga kelganligi haqida bir dars qilgan bo'ldik. O'tgan darsimizda Uzdi qabilasi Zumom ibn Sa'laba sababli iymonga kelganligi, Adi ibn Xotami Toyining islomi haqida hamda darsimizning nihoyasida Najron vahdining islomi haqida suhbat qilgan bo'ldik. Inshaalloh bugun davom etkazamiz. Himyardan elchilar kelishdi. Ular ham islomni qabul qilishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularga bir maktub yozib berdi. Va mana shu maktub hozirgi kungacha saqlanib qolingan. Bu maktub ulamolarga zakot masalasidagi marji hisoblanadi. So'ngra Bujayla qabilasi, Bujayla vahdi keldi. Ularni boshlig'i Abdulloh ibn Jarir al-Bujli roziyallohu anhu edi. Bu kishining islomi mana 9-yilning oxirlarida sodir bo'ldi. Abdulloh ibn Jarir roziyallohu anhu aytadi: "Biz Madinaga juma namozi vaqtida yetib keldik. Islomga kirmoqchi edik, g'usl qilib masjidga kirdik. Juma namozi boshlangan, payg'ambarimiz minbarda turib xutba aytayotgan edi. Kirsak Nabiy sallallohu alayhi vasallam sukut qilib turgan ekan, hamma eshikka tikilib turgan edi. Men kirishim bilan hammani ko'zi menga qadaldi. Qaysi tomonga yursam, mendan hech kim ko'zini olmasdi. Hayron bo'ldim. Nimaga menga qaraydi hamma? Biror bir o'tirgani joy istab yurar ekanman, u yoqqa yursam ham, bu yoqqa yursam ham odamlar mendan ko'zini uzmasdi. Xutba to'xtagan, payg'ambarimiz sukut qilib turibdi, hamma menga qarab turibdi. So'ngra bir joy topib o'tirdi-da, kishi aytadi, yonimdagi kishidan so'radim. Rasululloh men haqimda biror narsa dedimi? Hamma shu kishiga qarab turibdi. U kishi ha dedi. Siz kirishingizdan oldinroq Nabiy sollallohu alayhi vasallam shunday dedi. Sizlarning oldingizga bu eshikdan Yaman ahlining eng yaxshi kishisi kiradi dedi. Unda podshohning bir shakli, podshohning ko'rinishi bor. Yadkhulu alaykum min hadal bab khayru ahli al-Yaman alayhi masxatul malik. Abdulloh ibn Jarir roziyallohu anhu Yaman ahlining eng yaxshi kishisi ekanligiga payg'ambarimiz mana shu joyda guvohlik bergan edi. Abdulloh ibn Jarir baland bo'yli odam edi. Otda o'tira olmasdi, juda ko'p yiqilib tushar edi. Islomni qabul qildi, payg'ambarimiz juda bir xursand bo'ldi kishining islomiga. Va aytdiki, "Ya Rasululloh" dedi Abdulloh ibn Jarir, "Men otda sobit o'tira olmayman" dedi. Payg'ambarimiz duo qildi. Parvardigor, uni sobit qilgin va hidoyatda va hidoyat qiluvchi kishilardan qilgin deb duo qildi. Ya'ni hidoyatda bo'lsin o'zi, boshqalarni ham hidoyatiga sabab bo'lsin. Shu kundan boshlab dedi Abdulloh ibn Jarir otdan yiqilmay qo'ydi. Fiqh jihatidan Abdulloh ibn Jarirning islomga kirishi va bu kishining rivoyat qilgan hadislarini qadri baland. Chunki bu kishi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning umrini oxirgi yillarida iymonga keldi. Hijratning 9-10 yilida iymonga keldi. Va aytadi u kishi, qachon Rasulullohni oldiga kirishlikka izn so'rasam, menga albatta ruxsat berilardi. Ha, boshqalar payg'ambarimiz oldiga bu kishi osonlik bilan kirib ketgandek doim kira olmas edi. Shuning uchun payg'ambarimizni oxirgi umrining oxirgi qismida aytgan hadislarini Abdulloh ibn Jarir roziyallohu anhu ko'p rivoyat qilgan. Va qaysi hadis Abdulloh ibn Jarir rivoyat qilgan hadis bilan agar qarama-qarshi to'qnash kelib qoladigan bo'lsa, Abdulloh ibn Jarirning hadisi nariy hadisni nasx qilar edi. Chunki bu kishining islomi bo'yicha ekanimizdek, payg'ambarimizning umrini oxirgi davrlariga to'g'ri keldi. So'ngra Banu Dor qabilasi keldi. Ularning boshlig'i Tamim ad-Dari roziyallohu anhu. Tamim ad-Dari. Bu kishi mana Imom Muslimning sahihlarida Dajjol haqida bir qissa keltiriladi. Ana shu qissani Tamim ad-Dari roziyallohu anhu rivoyat qilgan. Dajjolni bir orolga borib ko'rganligi, u bilan suhbatlashganligini mana shu kishi, mana shu sahoba payg'ambarimizga aytib bergan. 9-yilning oxirlarida Nabiy sallallohu alayhi vasallam Xolid ibn Valid roziyallohu anhuni Banu Haris ibn Kab qabilasiga qo'shin bilan yubordi. Musulmonlarning qo'shini kelayotganligini ko'rib, bu qabila islomni qabul qildi. Qo'shin keldi, qo'shinni ko'rib islomga kelishdi.
Sonra Halid ibn Valid raziyallahu anhu bilan bir top bu kabilenin elçileri Peygamberimize aldığı geldi. Şimdi Peygamberimiz ağır sözde etti. Hala hiç kaysi kabileye bunu diye sözde etmegenedi. Peygamberimiz ular kelip Peygamberimiz aldı turgeni de ettiler ki La tuslimun hatta ta'tikumul hayl üstüylerge koşin keme günüçü İslam'a kirmişsiler mi dedi. Ve bana şu gapını bütün kabilelerge tarkaçlıgını haladı. Ular sükut kılıçtı. Peygamberimiz üstüylerge koşin keme günüçü İslam'da kabul kılmışsiler mi dedi. Ular sükut kılıçtı. Törmette Peygamberimiz şu gapını etti. Sonra etti ki Vallahi dedi. Eğer Halid sizlerini İslam mingizine apkemegene de başlarıylardı ayağımı tayyi koyardım dedi. Yani ayağımı bile başlarıyla ezerdim dedi. Eğer Halid sizlerini İslam ile apkemegene dedi. Şimdi Banu Halis'in Kâb'dan bulgen bir hakim kişi etti. Allahu ve Resuluhu emen ve afzal. Ya Resulullah bizi bu yerge Halid hem apkegeni yok. Bizden bu yerge siz hem apkegeniz yok. Bizden bu yerge Allah hap geldi dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğru ettiniz dedi. Mana şu söz atılafket arkada. Şundan malum oldu ki endi kaysi bir kabile yakşılığı bilen özü İslam'da kabul kıyanı Peygamberimiz aldığı kemiydiğen olsa Peygamberimiz onların başlarını ayağına asıya koyuştu yani dedi. Mana şu haber tarka genden ki endi atılaftaki kalgen İslam'da kabul kıymayan kabileler endi şaşıl genetçe Medine'ye elçilerin yubarışını başlaştı. Banu Harisa'nın Ka'b kabilesi başka kabilelerinin İslam'a sebep buluştu. Bucayla ve Uz kabilelerine İslam'a girişi bilen Yemen İslam'da buldu. Şimdi Yemen ahlige Peygamberimiz İslam'a talim verişi için iki sahabasına Abu Musa al-Eş'ari ve Muaz ibn-i Cebel raziyallahu anhümalarını yönetti. O ikisini Yemen'e yöneti atıp onlara ihtilaf kımeyler dedi. İhtilaf kımeyler dedi. Sonra Muaz ibn-i Cebel'ini Peygamberimiz kuşağla bağrıya bastı. Muaz raziyallahu anh'ını Peygamberimiz hattı yaş görerdi. Bağrıya bastırıp etti ki ihtimal bugünden keyin görüşmesimiz dedi. Mana endi Muaz ibn-i Cebel raziyallahu anh'ı Resulullah bilen ahri kimette uçuraşıp durgenliğini işitti. Resulullah da arkası da iman keltirip qancha jangi jadal, qancha mehnat mashaqqatlarni ko'targan, din uchun borini fido qilgan, Rasulullohni otasidan ham, onasidan ham, bolasidan ham, hatto o'zini ham jonidan ko'proq yaxshi ko'rgan Rasululloh bilan oxirgi marta ko'rishib turganligini payg'ambarimizdan eshitib turibdi. Muaz ibn Jabal qattiq yig'ladi. So'ngra aytdiki, Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'zini o'limini xabarini beryapti dedi. Bu ikki sahaba Yamanga ketdi. Sonra Kur'an-ı Kerim suralarından ahirgi sura bo'lib Nasr surası nazil bo'ldi. Bismillahirrahmanirrahim. İza ca'a nasrullohi vel fath ve ra'aytan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Ey Muhammed, qachon Allohning yordami va g'alaba kelsa va odamlar top-top bo'lishib Allohning diniga kirayotganlarni ko'rsangiz, darhol Parvardigoringizga hamd etish bilan u zotni poklang va u zotdan mag'firat so'rang. Zero u tavbalarni qabul qilguvchi bo'lgan zotdir. Bu sura nozil bo'lganda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu yig'ladi. Sahobalar kelib, "Ey Abu Bakr, axir odamlarni Allohning diniga to'p-to'p bo'lib kirishligi xayriyat-ku, nimaga yig'layapsiz?" dedi. Abu Bakr Siddiq, "Alloh bizga rasulining o'limini xabarini beryapti," dedi. Ya'ni odamlarni dinga to'p-to'p bo'lib kirayotganligini ko'rishlik bu Rasulullohni qilayotgan ishini yer yuzida nihoyasiga yetganligini bir alomat edi. Buni Abu Bakr tushundi, boshqalar tushunmadi. Odamlar Allohning diniga to'p-to'p bo'lib kirishdi. Rasulullohning vazifasi nihoyasiga yetdi. Allohning fazli bilan so'ngra payg'ambarimizning saboti sabablik islom g'olib bo'ldi, zohir bo'ldi, yengdi. Rasululloh omonatni yetkizdi. Vazifani ado qildi. Ummatga nasihat qildi va Alloh yo'lida haq jang qildi. Islom
Arabiston jazirasida, Arab yarim orolida mustahkam o'rnashdi, sobit o'rin oldi. Endi bu ish, ya'ni mana shu ishni odamlarga yetkazishlik, futuhotlar, da'vatni yer yuzida yoyishlik Rasulullohning sahobalarining zimmasiga o'tdi. Rasulullohdan soqit bo'ldi endi. Mana shu 23 yillik payg'ambarlik hayotida payg'ambarimiz u zotga Alloh yuklatilgan ishni komil suratda ado qildi. Endi payg'ambarimizga ketadigan vaqti keldi. Qachon Allohning yordami va g'alaba kelsa, odamlarni to'p-to'p bo'lib Allohning diniga kirayotganini ko'rsangiz, bu sizni dunyodan ketishligingizning alomati. Bu narsani, ya'ni din g'olib bo'lganligini ko'rdik. 9-yilda mana vaqtlar yili. To'p-to'p qabila vakillari kelib islomni qabul qilganligini ko'rdik. Bir fikr qilib ko'radigan bo'lsak, 6-yil payg'ambarimiz bilan umra qilgani 1400 odam chiqqan edi Hudaybiya sulhida. 2 yil o'tdi. 8-yilda Makkani fath qilishlikda 10 ming kishi qatnashdi. Mana endi vaqtlar yilidan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan haj qilgani kelgan kishilarning adadi eng kamida 100 ming deb aytiladi. 140 minggacha aytiladi. Bu haj qilgani kelganlar 100 ming. Hali haj qilgani kelmaganlar undan hisobdan tashqari. 4 yil orasida 1400 dan 100 ming yoki 140 mingga ko'tarildi musulmonlar soni. Nima o'zgarganida? Avval Quraysh bilan payg'ambarimiz doimiy suratda jangi jadalda o'tgan edi vaqti. Endi Quraysh bilan tinchlik sulh tuzilgandan keyin odamlarga dinni xotirjam suratda yetkazishlik imkoniyati bo'lgandan keyin o'zgarish mana shunday katta bo'ldi. Shuning uchun islom tinchlik bo'lgan davrda yaxshi rivojlandi. Bu narsani yaxshi tushunadi dinimizning dushmanlari. Shuning uchun musulmonlar o'rtasini bo'lish, o'rtalarga fitna solish, o'rtalarda bir g'alva janjallarining qonlar to'kilishligi dinimizning dushmanlarini ko'zlagan maqsadi. Demak, bu farq Hudaybiya sulhidan keyin bo'ldi. Alloh taolo bekarga Hudaybiya sulhini fath, ochiq g'alaba deb nomlamagan edi. Allohning kalimasi odamlarga bemalol yetkaziladigan bo'ldi. Odamlar islomni sofligicha eshitishdi. Va islom odamlarning qalbidan joy oldi. Odamlar islomni o'rganishga fursat topdi. Islom ularning qalblarini egalladi. Agar odamlarga islom buzib ko'rsatilmasa, har xil islomga xos bo'lmagan, islomga to'g'ri kelmaydigan sifatlarga nisbat qilib, islom surati buzilib ko'rsatilmasa, islom albatta odamlarning qalbidan joy olgan. Islomga yot bo'lgan sifatlarni musulmonlarning fe'l yoki musulmonlarning sifati deb ko'rsatilmadi. Demak, tinchlik bo'lganda din rivojlandi. Bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam zamonida. Ibn Abbos roziyallohu anhu mana shu Nasr surasining tafsirida aytadi. Alloh taolo mana shu so'zi bilan, mana shu surasi bilan ey Muhammad, bu narsa, ya'ni ana shu dinni g'olib bo'lishligi sizni vafotingizning alomati deb Ibn Abbos unga tafsir beradi. Vojibni ado qildi, omonatni yetkazdi. Din vahiy jihatidan, shariat jihatidan, siyosat jihatidan hamda quvvat jihatidan komil bo'ldi. Din komil bo'ldi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum va atmamtu alaykum ni'mati dedi Alloh taolo. Sizlarga sizlarni diningizni komil qildim. Din komil bo'ldi. Bunga qo'shib ham bo'lmaydi, olib ham bo'lmaydi. Musulmonlarni islomni quvvati faqatgina Arab jazirasiga emas, butun dunyoga endi ma'lum bo'ldi. Chunki Tabukdan qaytib kelgandan keyin butun dunyo eshitdi. Rum musulmonlar bilan jang qilgani qo'rqqan edi. 9-yil tugadi, 10-yil keldi. Yana elchilar kelishligi davom etdi. Mana u elchilarning qaysinisi aniq muddatda kelganligi muorixlar tomonidan aytilgan emas. 9-yilda ham kelgan elchilar, 10-yilda ham kelgan. 10-yilda payg'ambarimiz biron bir g'azovatda qatnashmadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qatnashgan oxirgi g'azovat bu Tabuk g'azovati bo'ldi. 10-yilning Zulqa'da oyi keldi. Rasululloh haj qilmoqchi ekanligini e'lon qildi. Payg'ambarimiz 4 marta umra qilgan, 1 marta haj qilgan. Ya'ni yagona haj bo'lganligi uchun payg'ambarimiz odamlarga hajni ta'lim berishini xohladi hamda kim Rasululloh bilan haj qilmoqchi bo'lsa,
chiqishligi e'lon qilindi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madina Munavvaradan Zulqa'da oyining oxirlarida chiqdi. Yo'lda ketib borar ekan bir qancha bir hodisalar bo'ldi. Ulardan bir qari kishi uni ikkita odam yo'lab olib ketardi. Hali odam qariligidan, oyog'ida quvvati yo'qligidan qadamini zo'r sudrab bosardi. Ikkita odam yo'lab ketyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'rib, "Ma hada?" dedi. "Nima bu?" Aytishdiki, "Ya Rasululloh, bu kishi piyoda yurib haj qilaman deb nazr qilgan ekan" dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam, "Ma yaf'alullohu bi azabi hada?" Ha, buni azoblanishini Alloh nima qiladi dedi. "Buyuringlar, minsin" dedi. Otga mindi, ulov minib ketdi bu yog'iga. Ya'ni mana shu ish bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu din odamlarni qiynash uchun kelmaganligi, bu din yengillik dini ekanligini payg'ambarimiz odamlarga ta'lim berdi. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qachon ikkita ishdan bittani ixtiyor qilishlik oldida tursa, yengilini tanlagan. Modomiki gunoh bo'lmasa. Rasululloh odamlarga bu dinni yengil qilib berar edi. Fatvoda bir yengilini aytar edi. Lekin o'zini nafsini azima bilan ushlar edi. O'zi og'irini qilar, lekin odamlarga yengilini aytar edi. Hozirgi zamonda ham shunday odamlar borki, bir xilofli masala bo'lsa, yengilroq yo'li ham turibdi, og'ir og'irligini oladi. Odamlarga faqat qiyinini, mashaqqatlisini aytadi. Payg'ambarimizga agar biz ergashadigan bo'lsak, uzoq yengilini olgan. O'zingga har qancha qiyin fatvoni ol, lekin odamlarga, qavmga toqati ko'tarishiga qarab yengilroq aytilinadi. Shuning uchun o'sha qiyin fatvoni odamlarga targ'ib qilayotgan odam o'ziga ming marta. Lekin odamlarga yengillik qilsin. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday qilganlar. Bir ayol kichkina emizikli bolasini ko'tarib hajga borgan edi. "Ali hada haj ya Rasululloh" dedi, ko'rsatib turib bolasini. "Mana shu bolamga ham haj yoziladimi?" dedi. Payg'ambarimiz, "Ha, sizga ham ajr yoziladi" dedi. Chunki bu kichkina bolani hajga yetalab olib borish, uni ko'tarib bir mehnat mashaqqat. Mana shu mehnat mashaqqatni ko'targanligi uchun ajr bor dedi. Bu kichkina bolaga ham haj qil degan savob yoziladi, ammo ulamolar aytadi, bu go'dak bola katta bo'lganda agar haj qilishlikka qodir bo'lsa, ana shu yelkasidagi farz bo'lgan haj soqit bo'lmaydi deyiladi. Albatta shu kichkina bolaga borganiga ajr oladi bu bola ham, lekin yelkasidan farz bo'lgan haj soqit bo'lmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makkaga yetib keldi. Kelib umra qildi. Mana bilasizlar, hajni turlari bor. Ifrod haji, tamattu haji hamda qiron haji. Ifrod haji bu umra qilinmaydi, faqat haj qilishlikni, umra qilmasdan faqat haj qiladigan odam bu ifrod hajini qiladi. Ikkinchi hajning ikkinchi turi, hajning ikkinchi turi bu tamattu. Bu haram hududiga kirgandan keyin tamattu hajini qilayotgan odam avval umra qiladi. Keyin ihromdan chiqib oddiy kiyimlarni kirib oddiy yuradi. Zulhijjaning 8-chi tarviya kuni kelganda ham ihromga kiradida haj amallarini nihoyasiga yetkazib, keyin ihromdan chiqadi. Endi 3-chi turi qiron haji. Bu qiron hajini qilmoqchi bo'lgan odam umra qiladi, ammo ihromidan chiqmaydi. Bu endi qiyini. 5 kun bormi, 6 kun bormi ihromida yuradi. To haj amallarini qilib bo'lgunga qadar ihromidan chiqmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, o'zi payg'ambarimiz qiron hajini bajardi. Chunki o'zi bilan jonliqni, qurbonlik uchun so'yiladigan jonliqni haydab kelgan edi. Rasululloh qiron hajini bajardi, lekin aytdiki, agar men qurbonlikni o'zim haydab kelmaganimda tamattu hajini qilardim dedi. Qurbonlik jonlig'ini o'zi bilan birga haydab kelgan kishi qiron hajini qiladi. Shuning uchun payg'ambarimiz jonliq haydab kelmagan sahobalariga tamattu hajini qilinglar deb aytdi. Demak, hajning afzal turi bu tamattu haji. Nabiy sallallohu alayhi vasallam umrasini qilib bo'ldi, hamda Zulhijjaning 8-chi kuni, tarviya kunigacha ihromidan chiqmadi. Chunki aytding, mana uzoq qiron hajini qilgan. Endi 8-kun tarviya deyilishining sababi
Minoda suv bo'lmasa bu payt. Hozir endi bor endi. Minoda suv bo'lmasa-da odamlar minoga chiqib ketishligi uchun suv olishardi. Ana shu suv oladigan kun bo'lganligi uchun Yawmul Tarviya, tarviya kuni deb nomlandi. 8-chi kuni payg'ambarimiz minoda turdi. Endi mana ma'lumki hammalarga hajga borganlar minoda tunab kun ko'tarilgandan keyin qayerga boriladi? Arafotga chiqiladi. 8-chi kuni payg'ambarimiz minoda turdi, 9-chi kuni Arafotga yo'l oldi. Minodan Arafotga ketyapti payg'ambarimiz. Muzdalifa Mino va Arafotni o'rtasida. Jahiliyat davrida mushrik arablar haj qilishar edi. Minoda turishar edi, Arafotda turishar edi, Muzdalifada turishar edi. Faqat Qurayshlik kishilar haj qilgani chiqsa islomdan avval bu. Minoda tunashar edi-da Muzdalifaga kelganda Arafotga bormasdan Muzdalifada qolishar edi. Chunki Arafot haramning tashqarisida, haram hududining tashqarisida, Muzdalifa haramning ichida. Ular aytar edi, biz ahli harammiz, haram ahlidanmiz. Biz haramdan chiqmaymiz deb Muzdalifada to'xtab qolishar edi. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Minodan Arafotga ketyapti, odamlar qarab turishibdi. Nima qiladi? Arafotga boradimi yoki Qurayshliklar qilgandaqa Muzdalifadan chiqmasdan, haramdan chiqmasdan qoladimi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Muzdalifada to'xtamadi. Arafotga o'tib ketdi. Shu bilan Qurayshliklar o'zlarini boshqalardan ajratib oladigan mana shu amali noto'g'ri ekanligi, dinda bu narsa yo'qligini payg'ambarimiz ko'rsatib berdi. So'ngra aytdilarki, "Al-hajju Arafa." Haj bu Arafa dedilar. Mana shu hadisni aytilishining sababi shu. Arafotga chiqmagan odamning haji haj bo'lmaydi. So'ngra 100 mingdan ortiq to'plangan mana shu joydagi musulmonlarga, hojilarga payg'ambarimiz Hajjatul Vado'dagi vidolashuv xutbasini aytdi. 100 yoki 140 ming deyiladi kitoblarda. Mana shuncha odam payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldida turib xutbani eshitdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Namiraga yetib keldi. Shu joyda payg'ambarimiz odamlarga xutba qildi. Mana Rasulullohning oxirgi xutbasi. Allohga hamd, o'ziga salovat aytgandan keyin payg'ambarimiz aytdilar. Ey odamlar, mening so'zimga yaxshilab quloq tutinglar. Chunki bilmayman, bu yildan keyin bu o'rinda sizlar bilan hech qachon uchrashmasligim mumkin. Ehtimol uchrashmasmiz keyingi bu yerda. So'ngra payg'ambarimiz sukut qildi-da bu qaysi kun deb so'radi. Odamlar bu Hajjul Akbar kuni deb javob berishdi. Payg'ambarimiz bu qaysi oy deb so'radi. Odamlar bu Allohni harom qilgan oylari, ya'ni urush qilishlik harom bo'lgan oy dedi. Payg'ambarimiz bu qaysi shahar deb so'radi. Ular bu Alloh harom qilgan shahar, Baladullohil harom deyishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam so'ngra aytdilar, albatta qonlaringiz va mollaringiz ushbu oyingiz, ushbu shahringiz, ushbu kuningiz hurmatidek haromdir dedi. Ya'ni Makka mukarrama qanday hurmatli bo'lsa, haj qanday hurmatli bo'lsa, mana shu oyda qilinadigan ibodatlar qanchalik hurmatli bo'lsa, musulmonning moli ham, joni ham mana shunday hurmatli dedi. Musulmonning qoni va molining hurmati Shahrul Harom, Baladul Harom hamda haj kunining hurmati kabidir. Makkani, hajni hurmati qanchalik ulug' bo'lsa, musulmonning qoni va moli mana shunday bir hurmatli. Yetkazdimmi dedi payg'ambarimiz. Parvardigor o'zing guvoh bo'l dedi. So'ngra davom etdi. Kimda birovning omonati bo'lsa, omonat qo'ygan kishi omonatni egasiga yetkizsin dedi. Buncha katta adatdagi musulmonlarga oxirgi marta payg'ambarimiz xutba qilar ekan omonatni eslatyapti. Esimizdan chiqmasin, har bittamiz yelkamizda qandaydir omonat bor. Payg'ambarimiz ta'kidlab aytyapti, omonatni qabul qilgan odam omonatni ado qilsin egasiga dedi. Jahiliyatdagi ribo ham bekor qilindi. Ribolarimizdan men birinchi bo'lib bekor qiladigan ribo Abbos ibn Abdul Muttolibning ribosidir. Uning hammasi bekor qilindi. Mana shunday bir ulug' maqomda ribo harom bo'lgani e'lon qilindi va payg'ambarimiz birinchi bo'lib o'zini amakisi Abbosning ribosini to'xtatdi.
Cahiliyetteki qonlar, qasoslar, urushlar ham bekor qilindi. Chunki arablar o'rtasida davom etadigan uzoq yillik urushlarning sababi biri ikkinchisini qatl qilgan, endi qasos uchun bir-biri bilan doim jang olib borar edi. Jahiliyatdagi qonlarning hammasi bekor qilindi. Qonlarimizdan men birinchi bo'lib bekor qiladigan qon Omir ibn Robiya ibn al-Xoris ibn Abdul Muttolibning qoni dedi. Yana payg'ambarimiz o'zining xonadonidan, o'zining urug'idan bo'lgan kishining qonini bekor qildi. Endi qon uchun qasos olinmaydi. Payg'ambarimiz aytdilar, ogoh bo'linglar, jahiliyat ishlaridan har bir narsa mana shu kunda oyoqlarimiz ostida dedi. Qaysi ishlar? Jahiliyat davrida faxr hisoblangan, sharaf hisoblangan ishlarning hammasi bekor. Jahiliyatda sharaf hisoblangan hamma narsa bugun bekor qilinadi. Faqatgina ikkita ish. As-siqoya va rifada. Ka'batullohni xizmati va hojilarga qilinadigan xizmat. Mana shu ikkita ishdagi sharafni islom o'z o'rnida qoldirdi. Sharaf mana shu ishda, hojilarga xizmat qilishlikda va Ka'batullohni xizmatida. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu o'rinda bir qancha bir shar'iy hukmlarni bayon qildi. Wal amdu qawt. Ya'ni qasddan qatl qilishlik. Buni jazosi nima? Agar bir kishi qasddan bir odamni qatl qilsa, maqtulning ahli xohlasa, talab qilsa, qotil qatl qilinadi. Agar maqtulning ahli diyani qabul qilishni xohlasa, diya to'laydi. Agar maqtulning ahli avf qilishni xohlasa, avf qilinadi. Lekin ixtiyor ana shu o'ldirilgan kishining xonadonining qo'lida bo'ladi. Va shibhul amd, ya'ni beqas birovni qatl qilib qo'yishlik. Inson odatda qatl qilmaydigan narsa bilan bir odamni qatl qilib qo'ydi. Masalan, tosh bilan yoki kaltak bilan qatl qilib qo'ydi. Odat o'ldirmaydi bu narsalar. O'ldirishlikni qasd qilmagan, lekin o'ldirib qo'ydi. Buni hukmi nima? Va fihi mi'atu ba'ir. 100 ta tuya diyaga beriladi. Beqasd o'ldirib qo'ygan bo'lsa. Endi maqtul ahli, ya bu odam hurmatli odam edi, sharafli odam edi, 1000 ta tuya berasizlar desa, payg'ambarimiz aytdilar, kim bundan oshirsa, faman zada fahuwa min ahlil jahiliya. Kim endi bundan ko'paytiradigan bo'lsa 100 tadan, bu kishi jahiliyat ahlidan dedi. So'ngra payg'ambarimiz aytdilar, ey odamlar, albatta shayton sizlarning bu yeringizda unga ibodat qilinishidan noumid bo'ldi. Arab jazirasida shaytonga endi ibodat qilinmaydi. Shaytonning umidi uzildi. Ammo u shundan boshqa ishlarda sizlar beparvo bo'ladigan ishlaringizda unga itoat qilinishiga rozi bo'ldi. Shirk to'xtadi. Arab jazirasida shirk bo'lmaydi dedi payg'ambarimiz. Lekin shirkdan kichkina ishlarda sizlar beparvo tashab qo'yadigan ishlaringizda shaytonga itoat qilishingizga rozi bo'ldi dedi. Shuning uchun endi Arab jazirasida shirk bo'lmaydi. Faqatgina endi qiyomat soati yaqinlashganda mana shu paytda endi Arabiston yarim oroliga ham shirk qaytadi. So'ngra payg'ambarimiz aytdilar, ey odamlar, albatta nasi kufrdagi ziyodalikdir. Nasi nima? Kofir bo'lgan kishilar u bilan adashadilar. Alloh harom qilgan oylarni sanog'ini yetkazish uchun uni bir yil halol qilib, bir yil harom qilib oladilar. Alloh taolo osmon yerni yaratgan kunda bir yilni 12 oy qildi. Va mana shu 12 oydan 4-tasi ashhurul hurum deyiladi. Urush qilishlik harom bo'lgan oylar. Rajab alohida, Zulqa'da, Zulhijja va Muharram. Mana shu 3-ta oy birin-ketin keladi, Rajab oyi alohida keladi. Bu oyda urush bo'lmaydi. Bu oylarda urush qilgan bo'lsa bir qabila bu fujor urushi deb ataladi. Arablarda tarixida 4 marta mana shu fujor urushini qurishgan deydilar. 4 marta buzishgan. Arablar qabilalari biri ikkinchisiga urush qilardida, jangdan o'lja olib, shu narsa bilan tirishchilik qilishardi. Biri ikkinchisiga borib hujum qiladi, bir narsalarni tortib olib kelib, shu bilan tirishchilik qilar edi. Endi 3 oy birin-ketin keladigan Shahrul Harom 3 oyda jang qilmaslik kerak. Ularga bu muddat uzoqlik qilar edi. 90 kun urushmaslik ular uchun uzoq ko'rinardi. Oylarda undan almashtirardi. Masalan, Zulqa'da, Zulhijja, Muharram oylari harom qilingan oylar.
Zulqa'da Zulhijja jang qilishmasida yana Muharram oyi kirolgan paytda, hozir Muharram oyi kirmadi. Muharram oyi yana bir oydan keyin kiradi. Hozir boshqa oy deb turib, Zulhijja bilan Muharram orasiga bitta oy kirgizib oladi. O'ynashar edi vaqtda. Yoki Muharram oyi kirish kerak bo'lsa aytadi, "Yo, hozir Safar oyi kirdi. Muharram keyin kiradi" deb turib, oylarni tartibini buzib tashlashgan edi. Va bu narsa uzoq yillar davom etdi. Bu ishini payg'ambarimiz Hajjatul Vado'da tuzatishni xohladi. Nasini, ya'ni oyni surishlikni orqa oldiga yoki orasiga qo'yishlikni bekor qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, albatta zamon aylanib Alloh osmonlar va yerni yaratgan kunidagi holatiga keldi. Ya'ni hozir, ya'ni bugun haj qilyapmiz deyapti payg'ambarimiz 9-kun Arafatda. Alloh osmonni yerni yaratganda qanday bo'lsa shu davrga keldi. Aylandi. Oxiri o'zini joyini topdi dedi. Endi buni bu yog'iga nasi yo'q, oy jildirishi yo'q. Demak, Ramazon o'zining vaqtida keladi, Zulhijja o'zining vaqtida keladi. Alloh taolo mana shu nasi haqida nima degan? Astag'fir billah. Innaman nasiu ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liyuati'u iddata ma harrama Alloh. Shak shubhasiz harom oylarni ketga surish ortiq darajadagi kofirlikdirki, u sababli kofirlar butunlay yo'ldan toyilurlar. Ular Alloh harom qilgan oylarning sanog'ini to'g'rilab, to'rt oyga to'g'rilab, Alloh harom qilgan narsani halol qilib olish uchun uni, ya'ni urush harom qilingan oylarni bir yil halol desalar, yana bir yil haromdirlar. Johil arablarni mana shu oylarni aylantirib o'ynashligi ham Hajjatul Vado'da nihoyasiga yetdi. Payg'ambarimiz Hajjatul Vado'da turib, oylar o'zini 10 10-niga tushganligini musulmonlarga xabarni berdi. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.